Assalom O'zbekiston. Hamma Xitoy haqida gapiradi Xitoyda. Tepa bosib olyapti bizni shunaqa gap. Bir paytlar turklar ham ko'paygandi. Esingizda bo'lsa, qanaqa chiqarib yuborilgan. Ularni ham istagan vaqtda davlat chiqarib olsa mumkin. Lekin sizlar miyalaringdagi narsani chiqara olmaysizlar. Ya'ni bu butun umr davomida ruslarga taqlid qilib, ruslarning mentaliteti bo'yicha yashab kelindi. Bunga yaqqol misol ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarda olib borilishi, restoranlar yoki klinika nimaki bo'lsa, qanaqadir joyda gaplashmoqchi bo'lsangiz, tipa ruscha gaplashib, ruscha gapirsa, qanaqadir urovень hisoblanadi. Juda ham kulgili holat. Ya'ni qadriyat mentalitetini yo'qotgan, tilini yo'qotgan odamlar bugun kimdandir, nimadandir qo'rqishi.